assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar o'zbekiston respublikasi prezidentining o'zbekiston respublikasida xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish faoliyatini sifat jihatdan yangi bosqichga olib chiqish chora tadbirlari to'g'risidagi ellik bir o'n sonli qarori qabul qilindi ushbu qaror bilan vazirlar mahkamasi huzurida xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish agentligi hamda agentlikning qoraqalpog'iston respublikasi viloyatlar va və toshkent shahridagi hududiy vakillari lavozimlari tashkil etildi quyidagi agentlikning asosiy vazifalari etib belgilandi aholi orasida xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish va ularni mukammal o'zlashtirish uchun zarur sharoitlar yaratish xorijiy tillarni o'qitishning xalqaro tan olingan dastur va darsliklarini ta'limning barcha bosqichlarida joriy etilishini muvofiqlashtirish hamda o'qituvchilarga zamonaviy o'qitish ko'nikmalarini rivojlantirish hududlar tarmoqlar va ta'lim muassasalarining xorijiy tillarni o'zlashtirgan mutaxassislariga ehtiyojlarini tahlil qilish natijalari asosida talab yuqori bo'lgan xorijiy tillarni o'qitishni tashkillashtirish xorijiy tillarni o'qitish sohasida bog'cha maktab oliy ta'lim tashkiloti korxona tamoyilidagi uzluksiz ta'lim zanjirini joriy etish maqsadida aholining barcha qatlamlarga mos bo'lgan tilni o'rganish bo'yicha uslubiyot va tavsiyalarni ishlab chiqishni muvofiqlashtirish xorijiy tillarni puxta o'zlashtirish tilning asosiy ko'nikmalarini shakllantirish uchun videorolik o'yin ko'ngil ochar ko'rsatuv filmlar va boshqa o'rgatuvchi kontent yaratilishini tashkil etish davlat tilini xorijiy tillarga va xorijiy tillardan davlat tiliga professional tarjima qilish uslubiyotlarini yaratish hamda ushbu yo'nalishda mutaxassislarning malakasini oshirishda ko'maklashish hududlar tarmoqlar davlat organlari va ta'lim tashkilotlari kesimida xorijiy tillarni bilish reytingini yuritish xorijiy tillarni o'rganishni yanada ommalashtirish bo'yicha takliflar ishlab chiqish qarorda nazarda tutildi agentlik boshqaruv xodimlarining cheklangan soni yetmish uch nafar shu jumladan markaziy apparatda o'ttiz bir nafar va agentlikning hududiy vakillarida qirq ikki nafarni tashkil etadi agentlik va və uning vakillari o'zbekiston davlat jahon tillari universiteti huzurida chet tillarini o'qitishning innovatsiyaviy metodikalarini rivojlantirish respublika ilmiy amaliy markazining o'ttiz to'rtta shtat birligi xalq ta'lim vazirligi va oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi tizimining o'ttiz to'qqizta shtat birligi hisobidan tashkil etildi agentlik direktori va uning o'rinbosarlari vazirlar mahkamasi qarori bilan lavozimiga tayinlanadi va lavozimidan ozod etiladi agentlik xodimlari mehnatga haq to'lash rag'batlantirish va ijtimoiy himoya qilish sharoitlari bo'yicha oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi markaziy apparati xodimlariga tenglashtiriladi xorijiy tillarni o'qitishning sifatini oshirish maqsadida ikki ming yigirma bir ikki ming yigirma ikkinchi yil o'quv yilidan boshlab tumanlar shaharlarda umumiy o'rta ta'lim muassasalari negizida xorijiy tillarni o'qitishga ixtisoslashtirilgan ikki yuz yettita maktablar tashkil etildi ikki ming yigirma birinchi yil birinchi sentyabrdan boshlab xorijiy tillarni o'qitish bo'yicha eng yaxshi natijalarga erishgan maktablarni rag'batlantirish maqsadida o'zbekiston respublikasi prezidenti sovrini ta'sis etildi bunda sovrin uchun musobaqalar umumta'lim maktablari o'rtasida quyidagi 3 bosqichda tashkil etilgan holda birinchi bosqich tuman shaharlarda o'tkazilib g'oliblar 100 million so'mgacha ikkinchi bosqich qoraqalpog'iston respublikasi viloyatlar va toshkent shahrida o'tkazilib g'oliblar 250 million so'mgacha uchinchi bosqich respublika miqyosida o'tkazilib g'oliblar 500 million so'mgacha pul mablag'lari bilan mukofotlanishi qarorda belgilandi 2021-2022 o'quv yilidan boshlab ta'lim muassasalarining kamida s 1 darajadagi milliy yoki unga tenglashtirilgan mos darajadagi xalqaro tan olingan sertifikatga ega xorijiy tillar o'qituvchilariga ularning bazaviy tarif stavkasiga nisbatan har oylik 50 foiz miqdorda qo'shimcha ustama haqi to'lab borilishi qarorda nazarda tutildi bunda umumiy o'rta o'rta maxsus va professional ta'lim muassasalari o'qituvchilarining kamida s bir darajadagi xalqaro sertifikatni olish uchun imtihon topshirish bilan bog'liq xarajatlari davlat byudjetidan pedagog kadrlar malakasini oshirish uchun ajratiladigan mablag'lar davlat oliy ta'lim muassasalari o'qituvchilarining xarajatlari esa oliy ta'lim muassasalarining o'z mablag'lari hisobidan qoplanishi belgilandi umumiy o'rta o'rta maxsus professional ta'lim muassasalarining kamida s bir darajadagi milliy yoki unga mos darajada xalqaro sertifikatga ega xorijiy tillar o'qituvchilari attestatsiya jarayonida malaka sinovi uchun maksimal ball bilan baholanib xorijiy til moduli bo'yicha sinovdan ozod etildi bunda mazkur sertifikatni olish muqobil malaka oshirish shakli sifatida tan olindi umumiy o'rta o'rta maxsus professional ta'lim muassasalarida xorijiy tilda mutaxassislik fanlaridan dars beradigan b 2 va undan yuqori darajadagi milliy yoki unga mos darajadagi xalqaro sertifikatga ega o'qituvchilarga qonunchilik hujjatlarida nazarda tutilgan ustamalar tadbiq etildi umumiy o'rta o'rta maxsus va professional ta'lim muassasalarida faoliyat yuritayotgan barcha xorijiy tillar o'qituvchilariga davlat byudjetidan zamonaviy adabiyot darslik va o'quv qo'llanmalarini sotib olish uchun bir million so'mdan mablag'lar ajratilishi bunda tavsiya etiladigan darslik va o'quv ok qo'llanmalarining ro'yxati hamda ularni sotib olganlik to'g'risidagi axborot hisobot shakli xalq ta'limi vazirligi va və agentlik tomonidan belgilanishi nazarda tutildi davlat xizmatchilari tomonidan xorijiy tillarni o'zlashtirish darajasini oshirish hamda davlat də organlarini yuqori malakali raqobatbardosh kadrlar bilan to'ldirish maqsadida 2021 ming yigirma birinchi yil birinchi iyuldan boshlab davlat organlarida ta'lim tashkilotlari va o'qituvchilarini shartnoma asosida jalb qilib haftada kamida bir marotaba xodimlarni xorijiy tilga o'qitish amaliyoti yo'lga qo'yildi 2022 yil 1 yanvardan boshlab xorijiy tillarni milliy va xalqaro sertifikatga ega davlat boshqaruv idoralarining barcha bo'g'inlari xodimlariga lavozim maoshiga nisbatan 20% foizgacha qo'shimcha ustama tashkilotlarning byudjetdan tashqari hamda ish haqi fondi doirasida byudjet mablag'lari hisobidan to'lanishi qarorda belgilab berildi qarorda alohida e'tibor berishimiz kerakki ikki ming yigirma ikkinchi yildan boshlab davlat organlariga ishga qabul qilish va yuqori lavozimga tayinlash uchun xorijiy tilni bilish talabkorga qo'yiladigan majburiy malakaviy ko'nikma sifatida belgilab qo'yildi e'tiboringiz uchun katta rahmat